Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Mana bugun navbatdagi xonadonimizga кухонный shkaf yasab berdik. 2,5 metrga tayyor bo'lgan кухонный shkafimizni ko'rib turganinglardek, hop, ranglari kashmir rangida bo'lgan, hozirgi kunda trendda bo'lgan ranglardan. Hop, ko'rib turibsizlar, tepasi ruchka, без ручка qilib berganmiz. Bu qanaqa ishlatiladi? Tagida ozgina зазор berganmiz. Mana qo'l bilan shunday ochiladi. Yana mexanizmlarni ko'ryapsizlar, o'zi sekin yopib olinadi. Pastlariga mana bunaqa ruchkadan berdik. Bu ham o'zgacha. Bundoq tortsanglar bir boshqacha вид beradi. Ranglari ko'rib turganinglardek, texnikalarimiz qora bo'lgan, мойка miz, gaz plitamiz qora bo'lgan, вытяжка miz qora bo'lgan. Mebelimiz ham o'zi kashmir rangda MDFdan bo'lgan. Sizlarga ham shunaqa xizmatlarimiz kerak bo'ladigan bo'lsa, telefon nomerlarimizni qoldiramiz. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Rahmat kattakon hammanglarga. Hop, mebelimizga qo'yib bergan mexanizmlarimiz, tandem mexanizm qo'yib berganmiz. Yonlarida ko'rinmaydi mexanizmlari. Hop, bu yoqqa ikkita katta tortma qo'yib berdik, katta narsalarni solish uchun. Hop, ikki tomoniga kargo qo'yib berganmiz. Kargo yopon narsalar qo'yishga. Hop, yana bitta bu yoqda mana duxovkamizni ko'rib turganinglardek, duxovkani tagiga ayollarimiz uchun mana duxovkaga narsa qo'yishdan oldin qo'yib turish uchun kichkinagina стойка. Yana bir narsa tagida alohida bunaqa narsaga ham yashikchalar qilib berdik. Taxtakach, shunga o'xshash narsalar solish uchun. Ishimiz yoqsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Sizlarga ham shunaqa sifatli oshxona mebellari, boshqa turdagi mebellar bemalol yasab beramiz. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Bizning navbatdagi mebelimiz tayyor bo'ldi. Ushbu xonadonimizga кухонный shkaf yasab berdik. Uzunligi 5 metr, balandligi 270 bo'lgan. Ko'rib turganinglardek ikki xil rangda ishlaganmiz. Tepalari, mana pastlari jigarrangda, ranglari ham e'tibor berayotgan bo'lsanglar, jigarrang, mana bunisi qora qildik. Kombinatsiya qilib, texnikalarimiz ham qora bo'lgan, ruchkalari alohida qora bo'ldi. Подсветка lar o'rnatib berdik. Bunaqa мойка lardan qo'yib berdik. Chiroyli chiqdi, xudo xohlasa. Sizlarga ham shunaqa xizmatlarimiz kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilasizlar. Telefon nomerlarimizni ham qoldiramiz. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Bizning navbatdagi mebellarimiz tayyor bo'ldi. Ushbu xonadonga кухонный shkaf yasab berdik. 3,5 metrga moslab. Hop, ranglari metalik rangda bo'lgan, серый metalik, ruchkalari qora. Ko'rib turganingizdek, мойка larini ham qora мойка lar qo'yilgan. Холодильник. Hop, мойка ni tepasiga сушка qo'yib berganmiz. Tortmalar, tortmalar mexanizmlarimiz ham доводчик li mexanizm, o'zi tortib oladigan mexanizmdan bo'lgan. Hop, o'rtaga островок yasab berdik. Ikki tomondan ishlaydi. Sizlarga ham shunaqa xizmatlarimiz kerak bo'lsa, telefon nomerlar qoldiramiz, bemalol murojaat qilaverasizlar.